saat kelimce sabır kuturuyor ki 20 gün 30 gün gidese böyle orada koyuyor. Kazarız versin. Sağ olun. Devam etmemiz hürmetli vatandaşlar 2007'nci Ankara'da külüç polları şunki. Yaxşı. Böyle orada ki. Ne iş buldu yapsın bunu? Diler akılar bir old optra diye. Ruhsatı var mı onge? Var. Kaysa o göçe? Yenge bir amız. Böyle çünali. Bana ola takılar siz yeni. Çıxol patalı oksınlar. Yaxşı. Hızına aç. Gayge çeken. Ola seyler. Ocağına kazanılırken cevlar var. Oken atak. Teşilip nitmegen. Mutamandı gaz balon. Bu halatları çakları. Dolası old orka butukam diye yaptı. Maşinanı kaltagi yok. Hı hı. Aka texnik holat qanaqa? Motorda rasot umuman yo'q. Men deydiganlar telefon qilaverasizlar, ukam kelishtirib beraman. Bozor bu, kelishaversin, so'rashaversin, pulni naqd bo'lsa chiroyliroq beraman deya. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Qoshdog' so'kmaydi mish qilib. Qoshdog' so'kmaydi mish qilib ichiga o'tganda 46 ga beramiz. O'rtoqlar DD 4600 ekan beramiz deya. Hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Do'stlar, navbatdagi videoda sizlar bilan ko'rishib turganimdan benihoyat xursandman. Akalar, e'tiboringizga Lacetti, Nexia 1, Nexia 2 narxlarini chiroyli qilib, video syomka qilib, video montaj qilib havola qilyapman. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman hamda o'rtoqlar, mashina olishga shoshilayotgan akalarimiz uchun addeni bir eslatma. Bir so'm pul topishni o'zi qiyin bo'lyapti. O'zingizlardan qolar gap yo'q. Shaxsan men ham musofirchilikda yurib, 5 yil ishlaganman, hurmatli do'stlar. Shuning uchun ko'p akalarimiz nimagina pulni olib, endi o'zlar 1 yil qiynalib topgan pul 5000, 6000 ni olib bozorga chiqyapti-da, mashinani tashqi ko'rinishidan va salonlarini ko'rinishidan baho berib, yengil haligi mashinani olyapti. Ana undan keyin 1 oy yoki 2 oy mingandan keyin sekin-sekin hadovoylari, motorlari, korobkalarda ishlar chiqib kela boshlayapti. Shuni hisobga men nima demoqchiman, hurmatli do'stlar? Videoni boshida eslatib o'tmoqchi bo'lganim, addenni mashina minish niyatingiz bo'lsa, hurmatli do'stlar, temir bil bo'lmaydi. Usta bilan chiqib, iloji boricha tekshirib kegin olinglar. Yo'q, ustani vaqti yo'q. Usta katta pul so'raydi degan akalarga pulini ustamga yoqsa ko'rsatib olaman, notariusda saniyman deylar. Notariusda nomiga o'tadi mashina, mashina yoqadi, notariusda saniyman. Erinmasdan mashinani baraka qilib olib chiqib ketgandan keyin to'g'ri ustaga olib boringlar. Yamaga soldiringlar, kraskasini addenni tekshirtiringlar, hurmatli do'stlar. Shunda ham baraka qilayotganda agar mashinani aybi yoki kraskasi chiqib bo'lsa, baraka buziladi deb aytib o'tib ketish yiroq bo'lmaydi. Ya'ni o'rtoqlar uni olgandan keyin ham ukasiz baraka qilib olasiz. Unaqa degan akalarni ham ko'pini ko'ryapmiz. Shuni hisobga nihoyatda ehtiyot bo'lamiz. Dehqon bo'lami, mashina purish akalarimiz bo'lami, ehtiyot bo'lishingizni tavsiya qilaman. Men uchun bu ham aytib qo'yish, ham farz, ham qarz, hurmatli vatandoshlar. Chunki ko'p odamlar bu videoni ko'ryapti, bu video orqali xursandman, ming marta rahmat, borib olishyapti, hamma o'zining minnatdorchiligini bildiryapti. O'rtada shtobi men ham yomon odam bo'lib qolmay. Unday bo'lsa ko'p gapirib yubordim, o'rtoqlar, men o'zim vazifamni yerkamdan soqit qilib qo'ydim. Videoni oxirigacha ko'rasizlar, xudo xolasa sizlar istagan dehqonbob video bo'lgan. Albatta like bosishni hech qachon unutmanglar o'rtoqlar. Like bossanglar menga juda katta emotsiya bo'lib, xudo xolasa yaxshi videolar chiqarishga harakat qilaman. Kanalda yangilar albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yinglar. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha o'zingizni va atrofdagilarni ehtiyot qiling akalar. Ertaga Andijon mashina bozoridan qanday mashina kerak bo'lsa, kommentariyada fikringizni qoldiring. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, uchrashguncha. Bismillahir rahmanir rahim. Hurmatli vatandoshlar, ko'ringlarchi e'tiboringizga Nexia 1 dan boshladim. Rangi oppoq, ko'rasizlar holatini. Kraskasi qanaqa ekan? Bor. 2000-yil deyapsiz. Kraskasi bor, yerda ukam deyapti. Usletlar o'zinikimi ekan? Xo'p, probegini so'ramay qo'raman. Hurmatli vatandoshlar, o'zlar bilasizlar, podravniklari, akkumulyatorlari, texnik holati qanaqa ekan? Motorda rasxodlar yo'q-a? Umuman motorda rasxodlar yo'q ekan. Gazlar o'rnatilgan bu tomon ko'rinishlari holati xudo xolasa yaxshi. Old orqa pechat. Old orqa pechat ukam behijolat deyapti. Balon qismiga keladigan bo'lsak, ichki holat parokkalarning ko'rinishlari yaxshigina o'rtoqlar. Balon o'rta holatda ekan lekin. Nikelchalar qoshlari ichki holatli nonim qilingan poligon tashab qo'yibdi, eshiklar. Afshipka ko'tarib tushirgich upravleniya sijeni chexol. Mana stoka holatlarining ko'rinishlari. Xo'p, deganda akalar, Pioneer magnetofon torpedaning ustki qismi 822 ming ko'rsatmoqda. Orqasi jinni ko'rinishlari, patolog qismlar. Aga, dokument qanaqa? Bugundan keyin bo'ladi, egasi. Xohlaganingizda chiroyli qilib beraveramiz, o'rtoqlar, deyapti. Xolasi generalni, xolasi o'tkizib olishga vatandoshlar ko'rasizlar. Bu tomon, orqa tomon ko'rinish holatlari ham. Xo'p, yaxshi.
Çaklarını ko'rsatdim deganlar, çak qismlar, gaz balonlar ekanlar. Zapas balon, damkrat, kluch, pollari shunka. Yaxshi. Bo'laveradi aka. Nech pul deyapsiz buni? 3500 kamini qilib beramiz, hurmatli do'stlar. Variantidan gapiring aka. Naqd kami? Barterichi. Naqdga 2600 shtir bor deganlarcha aka. Yuradi, xudo xolasa, bo'ldi. O'rtog'im. Jinde ustiga yuradi, degan. Kluchi 3 aramli. Graskasi eshida, sapa choyida boradi. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 99. Aha. 609. Aha. 1370. 1376 akilar aloqaga chiqinglar. Aka, barteri ajdaniyasi kelishiladi. Ajdaniyasi ham bor, hurmatli vatandoshlar, 1000 dollar pullar yetmay qolgan joyiga. 30 gün 20 günə qədər verədi. Barterini ham məsləhət qılamız, telefon qılışırsın deyibdi. Naqdga ham xudo xolasa pullar naqd bolsa arzon qilib beradi aka. Telefon qılıyırlar. Akalar davam etamiz. 2010-cı il ishlab chiqarilgan Stanley Svetdagi Nex 2-ni ko'rsatyapti. Aka probega kraskasi 30% bor. Oldi orqa butmi? Oldi orqa but, xudo xolasa usitlari o'ziniki akalar, ko'rasizlar holatini. Stanley Svetdagi Nex 2 favorit nechalar akalar? Hop, Mers. Sidiyenlar linonim qilingan, polik tashlangan. Afshipka ko'tarib tushirguch, upravleniye, bakovoylarniki, bu tomon stoyka holatlarining ko'rinishi. Mashina prostoydan luks qilingan saloni, magnitofon, torpedaning ustki qismlari akalar, bu tomon ko'rinish holatlari. Xo'p, probegini ko'rsatgan deganlarga mana. 438 000 yurgan avtomobil. Barlar bor, sidiyenga aytib o'tganimdek. Espero, bu tomon patoloq qismlarining holati. Aha. Linonim ko'liklari yaxshi. Aka motorda rasxod, hadoy korobkalar. Hamma yo'g'i, xudo xolasa chiroyli ukam deyapti. Minishga tayyor. Tayyor. Mana ustitirlar. Shofir bilan gaz kerak. Yashang aka, dokument qanaqa aka? Olgan dokumenti bo'ladi. Liboyni qilib beramiz ukam deyapti. Xolasa o'tkazib olsin, xolasa generalni. Boshqa viloyatlardan kelsa ham generalni qilib beraverasiz. Bo'ldi. Ukam kelaversin deyapti boshqa joylardan ham. Beraveramiz generalniyini. Xudo xolasa minarmanga arzonroq mana. Ko'rilar ichki holatlarini gaz balonlar akalar. Hop. Shunga boshlaydi. Mashina shunga polni, full. Bu tomon ko'rinish pollari, damkrat kluchlar holati. Asosan mana pechatlarini ko'rib qo'yinglar akalar. Pechatlar joy-joyda turibdi. Bu holatlari ham yaxshi. Aha. Nech pul deyapsiz aka buni? 5000 dan o'tib beraman. 5000 dan o'tib beramiz, hurmatli do'stlar. Variantga bering chiroyli qilib. Yo, banka beraman. Banka beraveramiz o'rtoqlar. 2500 3000 bilan chiqadi banka? 2000 bilan ham chiqadi. Ana bo'lmasa, akalar 2000 bilan ham bank chiqaveradi. O, biror 1000 yetmay qolganiga ajdaniyachi. Yo, ajdani yo'q. 15 20 kunga. Kimga kelaversin, banka beraveraylik. Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying. 601. Aha. 29 48. 601 29 48 90. 91 lik. Aka, oxir bermaganingizdan chinsir bo'lmasa? 46 ga beramiz. O'rtoqlar dedi 4600 ekan beramiz deyapti. Mana holati ko'rasizlar. 2013-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq, hurmatli vatandoshlar, ko'rasizlar Nexia 2. Xo'p, balonlari ham xudo xolasa yap yangidek. Aka probega kraskasi? Kraskasi bor, tomni pastida pardozga sepilgan. Pardozga sepilgan, tomni pastida bor, hurmatli vatandoshlar, ko'rasizlar. Probegichi? 163000 yurgan. Dokumentlar liboyga bitadi aka. Xolasa o'tkazib oladi, xolasa general, hurmatli vatandoshlar, Nexia 2. Qani? Xo'p, ichki holat, salonlari, lyuks, afshipka, ko'tarish shurg'ich, upravleniye, sidiyenlar mana akalar chiqib shu joylarning xudo xolasa ko'rinishlari. Yaxshi, magnitofon, torpedaning ustki qismi akalar, ko'rasizlar holatini, pollari ham yaxshigina. Aha. Endi bitta-bitta polik tashlab olamiz. Aka, texnik holatini nima deb qo'y? Alo darajada. Motorda rasxod yo'q, hadoy korobkalar hamma yo'q joy-joyda. Bo'ldi, gap yo'q. Hamma yo'q joy-joyida. Mana qadar ko'rasizlar, sons motor, polnostik kondisionerlar, akkumulyatorlar, bu tomon ko'rinish podravniklari, xudolasa gazlar o'rnatilgan. Ustitirlari ham xudolasa o'ziniki deyapti ekan. Ustiga pardozga sepilgan kraska. Kelib yana bir qator so'rab olasizlar, lekin vidini yaxshi qilib qo'yibdi. Mana orqa tomonlarining ko'rinish holatlari akalar. Yaxshi. Tomlarining ko'rinishi. Eshiklarini ochilib yopilishiga bormanda bular qirs-qirs deydi. Hop. Qani? Orqa tomon ko'rinishlar akalar.
gaz balon, bu tomon choklari ham davolasa yaxshi. Ularga ham sepilgan. Zapas balon yo'q, damkrat kluch yo'q aka. Mana pollari davolasa shunki. Gaz balonlarda aytib o'tdim. Nech pul deyapsiz aka buni? 5500 kami bor. 5500 kamini qilib beramiz. Variant qanaqa? Variant bank qilib bera olamiz, variantga bera olmaymiz. O'zingiz bilan gaplashsak bo'lmaydi, maki bir anjonli bo'lsa ham. Yo'q, bo'lmaydi. Barterichi almashtirsak. Barter bo'ladi. Mashinaga barterini gaplashib, plus minusini kelsak bo'laveradi o'rtoqlar. Biror yetmay qolganiga 20-30 kunga qo'yib beraverasizmi? Qo'yib beraveramiz o'rtoqlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 253. Aha. 14-43. Aka o'zingizga o'xshagan akalarda bir 46 ta 47 tam bor. Yetib ketamiz deb aloqaga chiqsinmi? 5 taga ham bitmaydi. 5 mingga ham bitmaydi. Nech pul qildi bozor? 51 qilishdi. Bo'ldi. Hurmatli vatandoshlar, gapni dangalib 5100 ga bermadim ukam deyapti. Telefon qilsin, bermaganim ustiga jinday yumalaydi. Oz qoldi aka. Yaqinlashib qoldi. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Nomeringizni yozib oldimmi? 2014 yilgi Cobalt'dan ko'rsatyapman. Rangi oppoq, hurmatli vatandoshlar. Probega kraskasi? 150 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Shahardagi. 150 ming yurgan. Balon holatlar, ichki holat parokrilar. Balonni 3 kun bo'ldi jiyanim qo'yganimga deyapti. Xo'p. O'z nomingizda dokumenti? Xolasi o'tkazib olar, xolasi generalni. Bo'ldi, motor holatlari xudo xolasi. Akalar gazlar o'rnatilgan, bu tomon ichki ko'rinishlari gidravlika akkumulyatorlar. Aha. Xo'p. Texnik holat xudo xolasi zo'r. Minishga tayyor. Minishga tayyor o'rtoqlar. Endi Cobalt'lar u darajada ezilib ketgan bo'lmaydi. Birinchi paysi salon prostoy, ballar bor, to'shakchalar akalar, ana stoyka holatlarining ko'rinishlari. Eshiklar, ko'tarib chirgichlari. Yaxshi, qani salonlar, torpedamsk qismlari polnosti chexollar tashalgan. Orqa tomon ko'rinish sidiyalari, patolog qismining holati, xudo xolasa mashina yaxshi holatda. Eshitinglar. 8500 akalar, kamini qilib beraman deyapti, so'ravorasizlar deyapti. Hop, orqa tomonga sportlilar o'rnatilgan. Mana orqa tomondan yirik planda ko'rinishi hurmatli vatandoshlar. Xo'p. Qani bismillah. Orqalarini bir qator ko'rsatib o'tganimdan keyinlarga gaz balon pollarni ham xudo xolasa chiroyli qilib artib, tozalab akamiz chiqibdi. Pastda zapas balon bor. Mana qadar damkrat kluchlar, pollari ham xudo xolasa yaxshi holatda. 8500 do'stlar. Hozir so'raymiz kamini qani, qancha qilib berar ekan. Aka variant qanaqa? Naq. Faqat naq. Barterichi. Kelishaveramiz. Bankdan pul olsa bo'laveradi. Bo'laveradi. O'rtoqlar bankdan pul olsa bo'laveradi. Biror ming yetmay qolsa ajdaniya qilib beraverasizmi 30 kunga? Kelishaveramiz. Telefon qilsa kelishaveramiz. Bo'ldi aka. Bir naqdga 800 pastda qanaqa? Kelishamiz, aka bozor. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 040. 40? 77. 43. Akalar raz yoqqan bo'lsa mashina olaman deydiganlar telefon qilaverasizlar. Ukam kelishtirib beraman. Bozor bu. Kelishaversin. So'rashaversin, pulni naqd bo'lsa chiroyli qilib beraman deyapti. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Qoshdog'i so'kmaydimi ish qilib? Qoshdog'i so'kmaydimi ish qilib ichiga o'tgandi? 2010 yil ishlab chiqarilgan, hurmatli vatandoshlar, kraskasi probegi 375. 375 ming yurgan. Kraskasi qanaqa? Toza. Top toza akalar, xudo xohlasa ko'raverasizlar holatini. Akalar mana motor qismining ko'rinishlari, oldoqqa butyapti, kraskalari top toza. Motorlari gazlar o'rnatilgan, podravniklarining ko'rinishi. Aka texnik holat qanaqa? Motorda rasvod yo'q. Hadovoy korobkalar? Yangi motor qilingan. Bo'ldi, yangi motor qilingan, mashinani minishga tayyor qilib olib chiqqanmiz. Qayerdagi edi mashina? Asaka. Balonlar, ichki holat, parokrier, Asakani mashinasi. Mana ular tak qismlarining ko'rinishi, polnosti karnizlar. Mana holati. Xo'p. Assalomu alaykum. Linonim qilamiz ekan, poligin tashab qo'yibdi, to'shakcha chexollar akalar. Mana magnitofon, torpedamus qismi, probegini aytdim. Orqa tomon sijini ko'rinishlar akalar, fotolog qismlari polnosti holati. Asakaylar bo'lsa, dokumenti liboyga bitaveradi, o'tkazib olish generalni farqi yo'q. Xudo xolasa, eshitdinglar akalar, dehqonlardan chiroyli qilib beraman deyapti. Mana orqa tomondan ko'rinishi. Ko'rib ko'rasizlar holatini. Opa akalar, mana bu yerda jinde treshinalari bor ekan.
Qarang, orqa tomon gaz balonlar akalar. Bu holatlarning ko'rinishi chirigan netgan joyi xudo xolasa hali ko'rinmadi. Hop, Nexia 2. Qani, zapas balon, damkrat, mana akalar pollari. Ko'rib o'zlar bir qator baho beraverasizlar. Hop. Aka, nech pul deyapsiz buni? 5200 kamini qilib beramiz, hurmatli do'stlar. Variantiga beramizmi? Yo'q. Asakaylar so'rasa-chi? Asakaylar so'rasa-chi? Asakaylar so'rasa ham bo'lmaydi. Mashinaga almashtirsak-chi, barter qilib. Pul kerak, pul zo'riq qilib. Pul kerak. Значит, bankdan pul olib bersa bo'lar ekanda, u ham bir kunda bitadi endi. Farqi yo'q, bizga qarang. Bu. Graska qanaqa? Graska fitnolar balanchamcha hozir. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91176121. 176 10 21. Bir tirg'uvchilar atrofida naqd pulim bor desa-chi. Endi telefonni mana ko'rishga olasiz. Maslahatlashamiz. Bo'ldi, bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, davom etamiz. 1999-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 ko'raverasizlar. Aka, kraskasi o'ziniki? O'ziniki, radnoy. Yo, bormi u yer bu yerda kraskalar? Chaqib chiqadi. Chaqa chiqa, unaqa kaltagi yo'q. Oldi orqa buta aka, pechat. Bo'ldi, gap yo'q. Balon holatlari o'rta holatda akalar, ichki holatlari, paroglari, krilari, dog'lasi yaxshi. Pastki qismlari ham asosan tekshirib qo'yilganlarga mana akalar pastki qismlari. Holati xudo xolasa mashinaning usitlari almashmagan akalar. Motor holatlari mana ko'ringlar. Gazlar o'rnatilgan, patronniklarning ko'rinishi dog'lasi yaxshi mashina. Qayerdi aka? O'tkizib olish generalni? Xolaganini qilib beraveramiz. Bo'ldi, gap yo'q. Hop, yaxshi. İçki holat akalar, linonim qilamiz ekan, poligini tashab qo'yibdi rezinivi. Shipka ko'tarib yuribsizlar. Leniya, sijeniya bar. Mana stoyka holatlarining ko'rinishlari. Yaxshi. Magnitofonlar akalar, mana ishlab yotibdi, torpedaning ustki qismi bu tomon ko'rinishi. Probeg 342 ni ko'rsatyapti, endi qanchalik to'g'ri-noto'g'ri bilmadim. Orqa tomon sijeniya ko'rinishi, patolog qismlari aytib o'tgandek, orqada kolonkachalargacha bor. Hop. Qani, ko'raylikchi. Orqa tomon chiqib tushish joylari, eshiklarining ko'rinishlar. Polni stakalar ko'rinishlar orqadan nima deydi? Polni stiplanda ko'rinishi mashinani. Aha. Yaxshi, zapas balon, damkrat ključ, atvorkalar, pollari ham mana. Ancha-muncha anaqa zanglagan joylari bor ekan, atak teshilib netmagan. Bu tomonda gaz balon, bu holatlari choklari. Xudo xolasa old orqa butukam deyapti, mashinani kaltagi yo'q. Aha. Aka, texnik holat qanaqa? Motorda rasvot umuman yo'q. Bormi? Kicha-kicha bidon keldi. Hadovoy korobkachi. Hadovoy qiladigan. Hadovoy qiladigan. Korobkasi? Yaxshi. Yaxshi. Nech pul deyapsiz buni? 36 baho. 3600 kamini qilib beramiz. Narsani yangi arzonroq berasizmi? Narsani yo'lda qilib beraman. 27 ta pulim bor desa-chi. Yo'q. Bo'lmaydi. Variant qanaqa aka? Variant yo'q. Variant yo'q. Mashinaga almashtirsak-chi, barter qilib. Yo'q. Mashina olgan. Dediz nech pul aka, bir sir bo'lmasa? 33 ga berib beraman. 33 ga beraverasiz. Bozor qilmadimi kelib narxini hech kim? Ko'rib ketishyapti. Saharlabdi endi o'rtoqlar. Mayli aka, xudo xolasa nasib bo'lmasa telefon qilishyapti, xudo xolasa. Nomeringizni aytib qo'ying. 99 ga. Aha. 497. Aha. 6989. 6989. 1000 dollar yetmay qolyapti. 3 ta molimni sotganimcha sabr qilib turing aka. 20 kun, 30 kunga desa bo'laveradi, qo'yib beraveramiz. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Davom etamiz, hurmatli vatandoshlar. 2007-yil ishlab chiqarilgan 676-60 partiya ko'raverasizlar holati. Sardor akamiz so'ragandek, mana qora buferidan ko'rsatishga harakat qilyapman o'rtoqlar. Chiqib qolsanglar ko'rsataman. Xabar bo'lishi yo'q, agar chiqa olmay qolsa. Balon holatlari akalar, ichki holat, parok kriya. Mana holatlari to'g'ri. Task. Aka, kraskasi qanaqa buni? Probegichi. 350 ming yurgan kraskasi top toza akalar. Usitlari ham xudo xolasa o'ziniki. Yechilmagan mana. Birkasi ham mana 2007 Uzdevo ichki holatlarining ko'rinishi, so'ngs motor akalar, gazlar o'rnatilgan. Mana padranniklari, stakanchiklari. Mutlaq holati bo'lmasa kapot. Motorda umuman rasvot yo'q. Hadovoy korobka ham yo'q, tinib ukam deyapti. Motorda umuman rasvoti yo'q mashinani. Qayerdik aka? O'tkizib olish generalni? Bo'laverat. Linonim qilingan, polik tashlangan. Eshiklar, chipka ko'tarib tushirgich, sijeniya chexol, mana stoyka holatlarining ko'rinishlari. Yaxshi, torpedaning ustki qismi akalar.
Magnitofon radnoy, bu tomon ko'rinishlari. Yaxshi. Orqa tomon sijeniya ko'rinish holatlari, patologlar. Xudo xolasi ukam texnik holati ham yo'q, zo'r deyapti, minishga tayyor. Ko'raylik qani. Orqa tomonga pardalar tutilgan, orqa tomon chiqib tushish joylari. Yaxshi. Xo'p, qani? Gaz balonlar, zapas balon, damkrat kuluch, qo'shimcha kuluchlar, omburlar ham bor ekan. Zapas balon ham xudo xolasi yangidek holatdagidir. Ko'rasizlar, dokumentini liboyini yetkazib beraman deyapti. Aka, nech pul deyapsiz buni? 5.5 Mana holat. 5500 kamini qilib beramiz, vatandoshlar. Xo'p, boshqa holatdan kelganlar uchun ham generalni qilib beraverasiz. Farqi yo'q. Variantini gapiring. Yirik planda ko'rinish o'rtoqlar 5500 kamini qilib beraman deyapti. Faqat naqdga kelishamiz deyapti. Mashinaga almashtirsak-chi? Faqat naqd maka. Naqd sanaganga bir 45 ta bor desa-chi, shishtir. 45 kelmadi. Qilishdi uje. Bermaysiz. Oz qoldi mahal? Bor yana. Bo'ldi. Mashinaga almashtirsak? Yo'q, yo'q, mashinaga almashtirsak. Bankdan pul olsak? Yo'q, qo'yib beraman. Bo'ldi, qo'yib beraveramiz. Bir kunda ketdi, ham xudo xolasa. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 94lik. 569. 569. 3369. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa ukam bankini qilib beraman deyapti. 1000 dollar yetmay qolyapti. Bir 20 kun, 30 kunga qo'yib bering deganga, ajdaniya. Bo'laveradi. Aloqaga chiqinglar akalar. Meksikani stalnoy svetidan e'tiboringizga havola qilyapman. 2008-yil ishlab chiqarilgan, hurmatli vatandoshlar. Mana orqa tomon ko'rinishlari polnosti yirik planda. Aka, kraskasi probegi? Top toza. Oldi orqa pechat. Probegichi? 400 mingdan oshiqroq. Balon holatlar akalar, ichki holat, barokkalar, talpoylarning ko'rinishlari. Akalar, orqa tomonga pardalar tutilgan, yon tomonlarga ham plekslar tortilgan. Xo'p, qani, bir salonlarini ko'rsataylikchi. Linonim qilingan, to'liq tashlangan akalar, mana stoyka holatlari. Sijeniya, bu tomon ko'rinishlari, magnitofon, torpedamiz qismi, orqa tomon sijeniya, patolog qismining holati yaxshigina. Xo'p. Yan bir motorlarini ko'rsatib bo'y degan akaxonlarga hozir ko'rsatishga harakat qilaman akalar. Uning uchun shotkalarini yotkizib turaylikchi. Motor rasxodlari xudo xolasa yo'q ekan deyapti. Ham yo'g'i joy-joyda. Akalar ko'rasizlar, reduktor gazlar o'rnatilgan, podravniklari, mutamom holatlari, motor dons mana. Birkalar 2008. Mahmudjon desiz aka YouTube'dan chiqadi. YouTube'dan chiqadi akalar. Ha, holati. Aka, motorda rasxod yo'q. Hadovoy korobka. Vobshe zo'ra. Orqasini bosib qo'yish kerak. Orqasi kalit ochilami? Yo'q. Ezib qo'y ochibdi. Ochildi aka. 075. Mana orqa tomon ko'rinishlari vatandoshlar. Ko'ringlar. Aha. Xolasi o'tkizolar, xolasi generalni. Boshqa viloyatga ham generalni beraverasizmi? Berilaveradi. Zapas balonlar akalar ko'ringlar, mana pol qismlari. Xo'p, yaxshi. 2008 mashina. Bo'ldi. Nech pul deyapsiz? 5000 dan o'tib beramiz. 5000 dan o'tib beramiz. Variant qanaqa aka? Variant yo'q. Bank qilib beraveramiz. Mashinaga almashtirsak-chi? Bo'ladi. Men seni gaplashib bo'laveradi, bank qilib beraveramiz. Naqdga bir 4100 atrofida qanaqa? Dangali. Dangali 4500 nusidakilar aloqaga chiqaverasizlar ekan. Nomeringizni aytib qo'ying. Aha. 447. 99-91. Bo'ldi gap. Ajdaniya qilib beraverasiz. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aloqaga chiqaverasizlar akalar, dangali 4500 nusida gaplashamiz deyapti. 2006-yilgi Lacetti'dan ko'rsatyapman akalar, ko'ringlar, tayyor tonirovkalari bilan deyapti. Kraskasi qanaqa aka? Qolgan joyi toza. Probegichi? 500 ming yurgan. Balon holatlar, ichki holat, parokkalar, akalar. Yangi 4 balon deyapti. Aha. Holati xudo xolasa linonim qilingan, poligini tashab qo'yibdi. Eshiklar, afshibka ko'tarib shurguch upravleniye, sidenchi hol. Mana stoyka holatlarining ko'rinishlari aka. Barlar bor, o'zini kiradmi? Mashinalar birin-ketin kirib kelmoqda o'rtoqlar. Mana sizlarga magnitofon, torpedaning o'z qismlari. Xo'p, aka, dokument qanaqa bitadi? Xohlasa o'tkaza oladi, xohlasa generalni akalar ko'raverasizlar. Mana, eshitinglar. 6500 kamini qilib beraman deyapti.
Motor xudo xolasi ham yaxshi deyapti, bozorga chiroyli qilib olib chiqqanmiz deyapti. Akalar, 1.6 ko'p akalarimiz shundan qidirib yuradi, sababi rasxodi 1.8 ga nisbatan kamroq ekan. Menga shunaqa deb aytishdi akalar. Gidrolik akkumulyator to'g'rimi? Motor holatlari, pantrantlar xolasi yaxshi. Motor rasxod hadovay korobkalar. Xudo xolasi zo'r. Xolasi 1.6. Xolasi o'tkiz oladi, xolasi generalni. Eshitdinglar akalar, 1.6 o'p turadi. Ruxsati bormi unga? Bor. Qaysi oygacha? Yangi beramiz. Bo'ldi, chinoyli. Mana holat akalar sizga yana chexol patolog qismlari. Yaxshi, xizmatchi gayiga kecha, gayigagacha ekan. Xolasanglar, olib beramiz deyapti. Orqa tomon gaz balonlar. Ya'ni bo'lni yana ko'rasizlar, zapas balondan ham kirat kulishlar yo'q bu holat ko'rinishlari. Orqa tomondan ko'rinish choklari, bu tomondan ko'rinishi. Bir bagajini yopib, bir orqa istarasini bir ko'rsatib qo'yayman deganlarga mana holati ko'rasizlar mashina. Men keldim uje xaridor bo'lsa-da, doim shunaqa. Aka, nech pul deyapsiz buni? 6.5. Variant qanaqa? Variant yo'q. Variantki yo'q. Mashinaga almashtirsak bo'ladi? Farqi yo'q. Belisini senga gaplashib beramiz. Bankdan pul olsa? Bo'ladi. Gap yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 91lik. Aha. 493. 1060. Bozoringiz bersin aka, hisob bo'ling. O'rtoqlar, o'rtoqlar. Xaridorlar kelib qoldi, shuni hisobga ham ko'p ham borini qila olmadim. Bo'lmasa o'zlaridan qolar gap yo'q, 1000 dollar oldorini so'rab berardim. Do'stlar, mana Andijon mashina bozorida ko'rasizlar, shunaqa udobni yig'iladigan stulchalar var. Bunday olasizlar mana, turgan joyda bunday yig'ishtirib ko'tarib ketaverasizlar aka, mana udobni. Nech pul deyapsiz buni? 30 ming deyapman, ko'p olsa 28 dan beriladi. 25 ham nechi bo'lmasa? 20 danchi? Yo'q, 20 dan. 20 dan bo'lmaydimi? Nechi kilogacha ko'taradi? Katta katta. 50 kilolik ko'taraveradi. Ha, yo'q a. Yo'q, ana o'tirib toj akalar, furachilar. Ko'rishingiz? Ha, demalar o'rtoqlar 250 kiloni ko'taraveradi, demak. Bo'yin chiqarib. Nomeringizni aytib qo'ying. 385727. Bo'ldi. Tochki deposit bo'ldi, Asaka deposit. Bo'ldi, Asaka tochkilar. Devudan chiqyapti deb aytsa ham bo'laveradi. Yashang, yashang. Akalar aloqaga chiqib o'rasizlar, yengil yengil mana sizlarga stulchalar. Mana, mana. Aha. Yaxshi.